Kadirdollar mana bu masjidni yon tarafidan kirish tomoni edi. Bu yon tomondan kirganingizda bu yerda ham erkaklar ham ayollar tomonga kirib ketish mumkin imkoniyati bor. Bu yerda kitobxonasi bor. Kitobxonasi juda ham zo'r, yaxshi, a'lo darajada kitobxonasi. Hop. Men telefonda olyapman. Video kameram olmaganim sababi juda ko'p video bo'lgani uchun ba'zi birlarni udelet qilishni taklif qildi. Udelet qilmadim. O'tkazyapman. O'tkazib bo'lishimgacha YouTube'ga ozgina vaqt kerak ekan. Agar ochiq bo'lsa kirardik. Hop, ochiq ekan. Mana bu kitobxona. Bugun juma. Closing time. Kechqurun 8 da bekinar ekan kitobxona. Xohlagan kitobingiz topasiz, xohlagan narsangiz topasiz. Ya'ni diniy mavzu, diniy masalada. Mana bu yerda kompyuteringizni qo'yib, bemalol o'ynaysiz. Yo'q, eskib qolibdi bu yer. Kompyuteringizni qo'yasiz, kitob o'qiysiz, nima qilsangiz qilasiz. Xo'p, sharoit yaratib berilgan. Bu tarafda ham xuddi shunday, shunday yo'nalishda. Kitobxonada kitoblari xohlagan kitobni topasiz, xohlagan mavzuda xohlasangiz imomlarni chaqirib birgalikda suhbatlashib o'tirasiz. Har qanday muammo, har qanday tushunmovchilikni hal qila olasiz bu yerda. Erkakmi, ayolmi, bolami, kattami, kichkinami farqi yo'q. Bu yerda juma xutbasi ketyapti. Bu yerda Hanafi school, Hanafi nimalari bor ekan. Hanafi o'zimizning O'zbekiston mazhabi. O'zimizning O'zbekiston O'rta Osiyoda Hanafi mazhab ko'proq xalq ergashadigan. Mana bu yerda Maliki mazhabi, Maliki mazhab kitoblari. Hanafi mazhab bu yerda. Bu yerda Maliki, bu yerda Shafi'i, Shafi'i. Bu kitobxonada mana bu yerda Hanbali, mana bu yerda Hanbali bor. Hanbali va mana bu yerda esa uchib ketibdi. Qaysini? Fakhi. O'qib ketdi. Yo'q, qo'yishmoqdi. Demak, bu yerda hozir 4 ta mazhab qo'yishdi xolos. Hanbali, Salafi, yo'q, Hanbali, Hanbali, Shafi'i, Maliki, Hanafi. 4 ta mazhab. Ha, 4 ta mazhab, 5 ta mazhab emas. 5 ta ham qo'rayapmiz. 5-chi asoschisi Muhammad sallallohu alayhi vasallamniki, 2 yangilari bular. 4 ta mazhab. Hayron bo'ldim, 5-chi mazhab ham bormi? Hop, azizlar, mana bu kitobxonamizdi, masjiddagi. Mana bu yerda do'konlari bor, savdo, sotib olasiz bu tomondan. Bular sotuvga qo'yilgan narsalar, hammasi ichkaridagilar. Bular yopiq qulflangan. Jumaga ketganlar imom o'rinbosarlarini do'koni ham ilmiy mavzular, ilmiy suhbatlar o'tkazadilar, ham savdo qiladilar o'zlari shu yerda. Bu tomondan foydalanish uchun bu yer sotiladigan emas. Hop, qadrdonlar, bu kitobxonadan edi. Masjidning kitobxonasi edi. Sert, bu yerda reklamada bir narsalar. Hop, eshigini yaxshi bekitaylik.